Toshkent avtovokzaliga xush kelibsiz. Toshkent Buxoro yo'nalishi bo'yicha chipta olgan yo'lovchilarni 17-chi yo'lak yo'lovchilarini so'raymiz. Assalomu alaykum qadrli do'stlarimiz. Biz sizlarga shuni ma'lumiyatdan e'lon qilamizki, biz O'zavso Transservis korxonasi 2019 yildan buyon fuqarolarimiz uzoqini yaqin qilib xalq uchun oz bo'lsa-da foydamiz deb kelmoqda. Endilikda yanada yurtdoshlarimizni og'ir yengil qilish maqsadida O'zavso Trans jamoamiz bilan xalqaro avtoqatnovlarni yo'lga qo'yganimizni xalqimizga ma'lumiyatlar ma'lum qilamiz. Endi siz nafaqat viloyatlar a'lo, balki chet davlatlarga ham biz bilan birga chiqishingiz mumkin. Korxonamiz hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston respublikalari hamda Rossiya Federatsiyasi bilan bog'lovchi 12 yo'nalishlar bo'yicha xizmat faoliyatini yo'lga qo'ydi. Jumladan Qozog'iston Respublikasining Almaty, Ostona, Qaraganda, Qizilo'rda, Jarkent shaharlariga, Qirg'iziston Respublikasining Cholpon-Ota shahriga, Tojikiston Respublikasining Dushanbe, Xo'jand, Rossiya Federatsiyasining Moskva, Sankt-Peterburg, Perm, Kazan, Ufa, Samara, Orenburg shaharlariga muntazam avtoqatnovni yo'lga qo'ydi. Bizning avtobuslarimiz Xitoy Xalq Respublikasining nufuzli Yuton korxonasidan olib kelingan. Ular konditsioner, hojatxona, kuler, 120 gradusgacha qo'zg'aladigan yumshoq o'rindiqlar, har bir yo'lovchi uchun kitob o'qish uchun o'xshash mashg'ulotlar uchun alohida chiroqlar bilan jihozlangan. Zaryadlash uchun USB portlari bor. O'zbekiston Transservis korxonasi Transport vazirligi tomonidan ochilgan bo'lib, barcha xizmat turlarimiz qonuniy davlat nazoratida. Siz bilan manzilingizga bexatar qatnay yetib borasiz. Korxonamizda tanlov asosida eng tajribali haydovchilar qabul qilinadi. Ular har bir qatnov oldidan tibbiy ko'rik nazoratidan o'tishadi. Haydovchilarimiz zamon talabi bo'lmoq, zamonaviy texnologiyalardan tanishtirib, muntazam malaka oshirib borishadi. Bizning xizmatlarimizdan foydalanuvchi qadrli mijozlarimiz, shuni eslatib o'tishimiz joizki, sizlardan davlat nazoratida o'tmagan noqonuniy avtobus xizmatlaridan foydalanishingiz siz uchun ortiqcha sarsongachilikni olib kelishi mumkin. Masalan, bo'chxona chegara postlarida turli muammolar, transport almashinuvi, bo'ysunishlaringizni saromjonligini o'zgartirish, ortiqcha tashvish keltirishi aniq. Qat'iy belgilangan to'lov yo'qligi, safar mobaynida qo'shimcha to'lovlar yig'ilishi, ikki davlat o'rtasida odam tashish bo'yicha shartnoma bo'lmasligi, avtobus salonining talabga javob bermasligi, haydovchilar doim tibbiy nazoratdan o'tmasligi, avtobuslar texnik ko'rikka javob bermasligi. Bunday kamchiliklarni sanasak talagini, eng yomoni ishonchsiz transport xizmatidan foydalanish oqibatida yo'lovchilarning odam savdosi qurboni bo'lishi xavfi ham yuqoridir. Yuqorida sanab o'tilgan sabablar yurtdoshlarimizni chetlab o'tgani yo'q albatta. Bunday avvalgarchiliklarning yechimi bu davlat nazoratidan o'tgan Transport vazirligi tomonidan yo'lga qo'yilgan O'zavso Transservis korxonasi tasarrufidagi avtobuslardir. Bizning xizmatlarimizdan foydalansangiz, o'z manzilingizga ishonchli va xavfsiz yetib borasiz. O'zavso Transservis korxonasining xizmatlarini tanlash sizga nima beradi? Xalqaro yo'nalishlar uchun davlatlar orasida tasdiqlangan ruxsatnoma borligi, albatta chegara postlarida muammo tug'dirmasligi aniqligi. Har bir qatnov oldidan avtobuslarni texnik ko'rikdan o'tishi, haydovchilar tibbiy nazoratdan doim o'tkazilishi, yuklaringiz manziliga betalofat yetkazilishi, chipta narxlari qat'iy belgilangan bo'lib, ortiqcha yig'ma bo'lmasligi, avtobuslar yangi bo'lib, Yevro 5 standartlariga javob berishi, avtobus salonida barcha sharoitlar mavjudligi. Bizda birinchi o'rinda yo'lovchining manziliga sog'lomlik yetib borishidir. Shu sababli avtobuslarimiz kecha-yu kunduz GPS orqali nazorat qilinadi. Salondagi kameralar esa bexavotir hodiq chiqarishingizni ta'minlaydi. Siz O'zavso Transservis korxonasi tanlash orqali barcha qulayliklarga ega bo'lasiz. Eng muhimi bizda davlat bojxona tizimlarida muammosiz o'tishingizni ta'minlaymiz. Chunki bizda barchasi qonuniy davlat nazorati ostidadir. O'zavso Trans safaringizni ishonchli va xavfsiz o'tishini ta'minlaydi.